jungle. Quvonch elchilari turar yo'l poylab, yuragim tubiga mehrni joylab, hammadan ham ko'proq asrab, avaylab, onamni eng baxtli ayol qilaman. Assalomu alaykum azizlarim. Hammalaringizga xush kayfiyat va tetik ruhiyat tilab qolamiz. Bugun 21 noyabr sanasida biz Katakurpa qishlog'i Sarasiyo ko'chasi 29 xonadonga tashrif buyurdik. Aynı daqiqalarda ana shu xonadonning eng farishtalari duogo'ylari onajonimiz Lutfiya onamizni muborakbod etish uchun qadam ranjida qildik. Siz biz bilan birga qoling, biz esa sizni yaxshi ko'rib qolamiz. Mening asis umidvorim ko'zimning nuri onam. Suyan kerim dil xumorim, ko'zimning nuri onam dur. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onam dur. Suyan kerim dil xumorim, ko'zimning nuri onam dur. Menga oltin sar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas. Etilmagan allalatinim bilmagan hech kimlardan kam qilmagan ko'zimning nuri onam dur menga oltin sar kerakmas menga dunyolar kerakmas baxtimga onam bo'lsa bas ko'zimning nuri onam dur qalbimda tilagim bedor Ona canım rahmetin var, yüzleri nurli onam var, gözümün nuru onam dur. Minge altın ser kirekmez, minge dünyalar kirekmez, baktın gel onam bul sebez. Gözümün nuru onam dur, minge altın ser kirekmez, minge dünyalar kirekmez, baktın gel onam bul sebez. Farzandlarimiz rohatini ko'ring. Surprizlarimiz davom etadi. Ko'zlardan nur, yuzlardan dur taralib turgan yaxshilar. Bugun Allohning rahmatlari yog'ilgan xonadonda sizlar bilan deydor ko'rishib turganligimizga yaratgan egamga hamd va sanolar aytamiz. Biz Lutfiyaxon onajonimizni yo'qlab keldik. Mehrimiz bilan izlab keldik. Yana bir bor assalomu alaykum opajonim. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. O qutlug' yoshingiz muborak bo'lsin. Bugun sizni duo qo'ygan mehribonim, piri badavlat onajonim. Allohim umringiz uzoq bo'lsin. Biz farzandlaringizni rohatini rohatda ko'ring. Chiroyli kunlar sizga nasib aylasin deya farzandlaringiz hamda jigarlaringiz tomonidan chiroyli tabrikni
sizga ilinib keldik. Qutlug' yoshingiz muborak bo'lsin deya farzandlarini, jigarlarini kerak bitta chiroyli qilib sovg'alarini taqdim etamiz. Sovg'alar muborak bo'lsin. Niyat qilib, chiroyli ro'mollarni yopdilar, hojona bo'ling ilohim. Lutfiya opa, ana shu chiroyli tabrikni asoschisi kim deb o'ylaysiz? Kim ana shuni tashkil qildi? Kim? Jigarlarim, balalarim, rahmat hammalaringizga. Albatta, o'g'il qizingiz hamda jigarlaringiz tomonidan siz uchun maxsus yo'llangan mehr muhabbatga burkangan tabrik nomalarni yetkazgani keldik. Mehribonim, chiroyligim, jannat uforim, sevimli va suyukli onajonim. Sizni bugungi shukrona kuningiz bilan, tavallud ayyomingiz bilan muborak bo'lsin. Allohim umringizni ziyoda qilsin.
bizni baxtimizga sog' salomat bo'ling ilohim. To'ylarimizni boshida, dasturxonimizni to'g'rida bo'lib, bizni duolar qilib charchamang deb qoldilar. Jigarlarimiz, ana shu jigarimiz biz uchun juda ham qadrli, biz uchun juda ham e'zozli. Biz shunaqa oilada voyaga yetganmizki, agar birimizni oyog'imizga tikon kirsa, kiprigim bilan olishga tayyorman degan opalaringiz, singillaringiz bugun sizni chiroyli qilib, muborakbod etish uchun bizni chorladilar. Avvalambor qutlug' yoshingizga yosh qo'shasiz. 70 yoshlarga yeting, 80dan sakrang, 90 bilan to'qnashib, 100 yoshga kirganingizda yonizda jigarlar, farzandlar, nabiralar omon bo'lsin. Ehtiromlari, e'tiroflari sizga bo'lsin. Hozir ichingizdan nimalar kechyapti? Keling, ikki og'iz bilan bitta ta'riflab bering. Katta rahmat hammalarga. Ichimdan o'tib xursandchilikdir. O'zlar shunday yuringlar. Baxtimiz yoshlari sizga hech qachon tark etmasin. Onajonim, siz bizni oilamizni quyoshisiz. Sizning mehringiz, muhabbatingiz bizni birdamlikka, ahil, iloh bo'lib yashashga undaydi. Sizday onajonimiz borligi uchun biz cheksiz, chekarasiz faxrlanamiz. Hayotni har qanday qiyinchiliklaridan bardoshingiz, oqila va zikroligingiz bilan yengib o'tdingiz. Biz faxrlanamiz. Ana shunday ona dunyoda bitta bo'lsa, u ham bo'lsa bizning onamizdir. Kechalari svetni o'chirmay bizni uxlatib, o'zasi uyqu nimaligini bilmay, tonggacha chiroyli qilib liboslar tikdingiz. Ko'zingizni nuri, barcha mehnatingizni bizga sarfladingiz. Onajonim, xok poyingizni olay. Jonim sizga sadqa bo'lsin, onajonim. Bizdan rozi bo'ling. Biz sizni boshimizga ko'tarib yurishga tayyormiz, onajonim, deyaptilar. Onajonim, mehribonim, bilasizmi, sizni nima uchun yaxshi ko'ramiz, deydilar o'g'liz. Sizni cheksiz sevaman. Muhabbatim cheksiz sizga. Zero onasini sevmagan o'g'ilni muhabbati yolg'on bo'larkan. Ana shu muhabbat ila sizga chiroyli mehr berib voyaga yetkazganingiz uchun chuqur minnatdorchilik bildiraman. Onajonim, siz oqib turgan kamaymaydigan daryoga o'xshaysiz. Yo'q, onajon, siz poyoni yo'q ummonga o'xshaysiz. Onajonim, barcha insonlar biz uchun oddiy suv, siz esa biz uchun malhamsiz, onajonim. Bizni zalzalimizsiz, onajonim, deya e'tirof ayladilar. Jigarlaridan Nasiba opa qanda kelasiz. Bugun ana shu jigarlariz shunaqa chiroyli niyat qildilarki, bizga yo'llanib, Xudo xohlasa bittagina niyatimiz qoldi. Alloh nasib etsa, biz hammamiz birgalikda haj safarlarini ziyorat aylab, toat ibodat qilib, opajonimizni qo'llaridan suv ichsak deya, zarzamlarni qo'llaridan ichishni niyat qildik, dedilar. Alloh ilohim niyatlaringizni yetkazsin. Marhamat.
Seni mürgenizle getirsin. Umru uzak olsun, hacı alınırsın. Yodgarana vakit canını huzurunu görsün. Yoralarım Ali Bilcan, Dilbilcan, Malike Khan, Aziz Akhala Katteylik kızı olsun. Şurana huzurunu kursun, tuylarını kursun. Hemişe sağ salamet vurup, omar tülen yaşasın bu hayatı. Omar tülen yaşasın, Allah'ın kutu panahıda esrasın. Ama apasın illeyem. Ben hacbe kirken katta apamızın tabiple gelmeye yüzüne getirsin de. Umurlarla soğuk olsun ama apasın gelerin, cikarlarını soğuk olsun. Akemem, yengemem, ama tabiple gelmeye. Yüzüne getirip soğuk salamat buluyorsunuzdan bahtımızda. Hoca onları nasıl kısır oluyor? Ne yüzüne? Bir yer yolumuzda tutsun oluyor, yüzüne getirsin. Rahmet sene giyin, soğuk buluyor. Assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar, xush kelibsizlar bugun akajon ularga. Sizlarga ham katta rahmat, baraka topinglar. Hech qachon ayollaringizdan tolmanglar, qizlaringizdan tolmanglar, qizlaringizdan tolmanglar, quvvat bersin Allohim. Allohimni, Allohim menga aytdi, bir tilagini bajaraman. O'sha tilagini ayt, boshqa tilagini aytolmayman desa, hech ikkilanmay, Allohim, jigarlarimni faqat sog'-salomat qilib qo'yishlikni so'rayman, rahmat. Oh,
bo'lsin. Farzandlar zakirlar xursand. Açıgı mehar koşuyken, ana şu şirinli ikide sizge hadiye etmektedir. Oğuz, kızız, kelin koşu, şuna da sizge çıraylı yetenekler bildirdiler. Bakın hayatım arzundur ona, lekin hayatımda kımmatiz uzuz. Bakın arzularım armandır ona, lekin bu hayatta cennetim oziz dediler. Kimin yanı şu çırağı işaret edildi? Bir gelikte güzel var. Thank you.
Yeah.